Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kecha domlamizni bir so'zlarini eshitdim. Sen qul bo'lib o'qimasin. Qul bo'lasan o'qimasin. Eshitdim. Albatta, bu so'zlar hammani badiga murgan. Shu haqda azgina qisqacha fikrimni aytaman. Bu domlamiz, ya'ni mana shu Shukrulloh domlamiz. Kechirasiz domla, sizga bitta narsa aytmoqchiman. Siz aytdingizki, o'qimagan xor bo'lib ketadi dedingiz. Xo'p, musofirda yurgan odamlar shunchalik qadri pastmi? Bittasi chiqib nalog so'raydi, bittasi chiqib boshqa narsa deydi, bir yanasi chiqib itdek xor bo'lib o'lasizlar deysizlar, o'qimasanglar deysiz. Bitta narsa aytayinda sizga. Ana shu o'qiganlar 2000-yili o'qiganlar mana shu sho'r joyda bu man tashlandiq joyga. Men hali istoriyasini ko'rsangiz, o'sha o'qiganlar 23 yil oldin xalqni olib kelib mana shu sho'r joyga tashlab ketdi. Vaqtincha yashaysizlar va keyin sizlarni yana qishloqlaringizga olib borib qo'yamiz degan maqsadda shu mol mulkini taron-taroj qilib o'sha o'qiganlar, barcha mol mulkini taron-taroj qilib o'sha siz aytgan o'qiganlar, noinsoflar mana xalqqa olib kelib bir shu joyga qo'ydi. Oddigina bir qo'polon bo'lsa hojatxona uchun kovlashga azgina bir joyda chuqurlik kovlasa 1 metr bo'lmasdan uji 1 metr bo'lmasdan uji suv chiqadi. Sho'rlik, ya'ni suv ostida joylashgan yer, tashlandiq joy. Mana shu yerda azgina anor, panor, olma, polma daraxtlari qurib, shunaqa ya'ni ekib, salgina rangi bo'yandi mana shu qishloqda. Mana 23 yil bo'ladi. Daje prezidentgacha chiqadi, hech kim eshitmaydi. Xalqni hech kim eshitmaydi. Bir ikkita olib keladi noinsofini. Ko'rsatadi, ha, yashash tarzi yaxshi dedi. Ay, qishloq ichidan ikkita echkilar chiqdi va biz yaxshi yashayapmiz dedi. Lekin bu sho'r joyda ichgan suvi sho'r. İçgan suvi uji zahar. O'lib ketyapti. Bir ikkita uchtasini chaqirsa, bir aytadi, intervyu oladi, ha, yaxshi yashayapmiz, zo'r dedi. Lekin haqiqatan bilmaydiki, xalq qanchalik qiynoq, qiynalib yashayapti. Ana Shukrulloh domla, siz aytgan ana shu o'qiganlar. O'qiganlar, daji ilmi borlar yaxshi ishda ishlamayapti. Puli borlar yaxshi ishlayapti. Mana domlajon, men mana bu ko'zoynakni qo'yganim, mana quyosh 40 necha gradus issiqlik Surxondaryoda. Juda issiq. Uylarda vobshe o'tirib bo'lmaydi, issiq. Hay, xudoga shukr deymiz. Aynan mana shu sho'r joyda mana naborot issiqlik bo'ladi. Lekin biz oldingi yashayotgan tog'li joyimiz hozirgacha mana qor bor, salqin, toza havo. O'shaning uchun iltimos sizdan bir yaxshilab o'ylab, keyin gapiring. O'sha noinsoflar, o'sha o'qigan noinsoflar 2000-chi yilda xalqni mana shunaqa xorizor qilgan. U musofirda yurganlar o'zlari biladi, musofirda yurgan har bir kuni qon yutadi, qon. Katadan gap eshitadi, boshqadan gap eshitadi. Bir tin ishlagani ona sutidan halol bo'ladi. Siz ularni itga barobar qilishingiz bu noto'g'ri. Iltimos qilaman, iltimos qilaman. Chiqingda barcha musofirlardan uzringizni so'rang. Albatta, hech joyingiz kam bo'lmaydi. Balkim adashgandirsiz. Har bir inson adashadi, xato qiladi. Xatoingizni tan oling, musofirlardan uzr so'rang. O'shanda yanada inshaalloh sizni hurmat qilishadi. Sog'omon bo'ling do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Videoni kerakli joylarga tarqating.